Assalomu alaykum bolajonlar. Bugungi psixologik onlayn mashg'ulotimizda biz sizlar bilan harflarda bo'layotgan talaffuzlarni to'g'ri talaffuz qilish mavzusida olib boramiz. Buning uchun sizga biror bir matn yoki she'r beriladi. Bir minut vaqt davomida shu matn va she'rni ifodali o'qishingizga to'g'ri keladi. Marhamat, tomosha qiling. Bog'im Habib Rahmat. Dunyoni bog' etishni Arzu qilar odamlar, daraxt ekishtirlarin o'rgatdilar dadamlar. O'yib bir gaz chuqurcha, nihol ekdim avaylab, parvarish qildim dildan, unga mehrimni boylab. Mana bu she'rimizda Sevinchoy qizimiz nechta A harfi ishtirok etgan so'zlarni o'qiganligini hisoblab ko'ramiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20 bitti. A harfi iştirak etken sözlerini ifadeli okuttu. Siz özünüz telaffuzda qiynalayotgan harflarını okuş orqali ham ushbu onlayn mashg'ulotimizni amalga oshirishingiz mümkün. Bugungi onlayn mashg'ulotimiz sizga yoqqan degan umiddaman. Xayr, sog' bo'ling. Online mashg'ulotlarda faol bo'ling, uyda qoling.